Thank you, thank you. Voy, voy, bro, qo'sh, bro, qo'shdik, bro. Bro, jigar, qo'shdik, qo'shdik. Ketidan yur. Qatga ketdi, qatdiki, bro. Ketizdan yuraverma, buni urmayli. Urmayli, urma, urma, o'lasan. O'lasiz, aka. Jiddoni qo'rqdingiz, ey, aka. Uring, ey, jigar. Nima qilyapsiz? Drop. Drake. Buni nima qilamiz? Endi buni yo'q ko'ramiz buni. От души lekin, aka. Rahmat. Rahmat, rahmat. Ya, siz kimsiz endi? Yo'qoling bu yerdan. Buning gazni berish kerak edi-da, boya kiyik bor-ku. Daraxtlar nega ko'p bo'lib ketdi? Nima? Ha, suv kerak emas. Yana suv tushyapti. Nima bu? Nima bu? Bu yerda, bu qayerdan keldi bu? Qayerga aka? Ketdi sizni ketingizdan endi. O bo'rim boshini yeb boraman. Yo'q, aka, rahmat. Man ketdik, ketdik. Go'sht oladi. To'xtang, to'xtang. Go'sht olib ketasiz. Ha, go'sht mendami? Menga bere. Haykimoningni ol, haykimoning beda qolmasin. Buni o'ldirib olsa, onasini nima bu? Baxtga, baxtga urib tashlayman seni. A, o'ldiring uni. Baxtga o'ldirash. Yo, buni qo'ziqorinni. Qanaqa mer bu? Gazingni bering. Bu bo'rilarni nima bo'lgan bu? Gidiyordu, gidiyordu, qoch, gidiyordu, qo'y. Qochaversanmi menga duxingni? Yetaverma menga. O, sandiq bor. O'g'irlaganini qachon olding? Oltinchi. Qachon ko'rdingiz o'g'irlaganini? Bilmayman. Oltinchi. Yana xaltami? Buni nima qiladi endi? Kimga kerak 15 talik xalta? Menga kerak emas. U bu tepaga chiqmadim bu yerda. Вот. Tepaga chiqing. Xo'sh. Bu yerda nimalar fonar bo'lsa, lekin shuncha chiqqanimda endi fonar bo'lsa. O, chest, chest. Нормальный, нормальный. Nima bu? O, pistolet. Pistolet? O, dono. Ketdim men. Bu. Yo'q, buni nima bu? Aha, bu nima qiladi buni? Suzmoqchi bu bizani. O, bu yerda zo'r narsa bor. Men bu yerni bilaman. Xaltangiz ko'p bo'lib ketdi. Endi ko'p tarishingiz kerak. Qoch, joning borda qoch. Ye buni. Keldi. Aka, biz faqat ikkalamiz qoldikmi? Serverda ikkalamiz qoldik. O'g'irlaganni-ku uring. Durja tashlab yuboray bu akaga. Ovoring durjani. Bu yerda 5 ta narsa bor. Hammasi go'sht. Bir yeb olaylik. Qornim och qolib ketdi. Aka, buni men olganman. Pistoletni osib tashlayman hozir sizni. Oddiy. Qayerga ketdi u? Ana. Boshqa bu. Bu yoqqa ketdi. Sen nega kelding bu yerga? Mana ertalab bo'pti. Mana shularni chopib, chopib, beshta daraxt chop. Oltinchi kun. Day. Da o'rtog'im aytuvdi. 20 kun yashadim. Agar hozir ulgursam 20 kun yashayman. Otib tashlayman. Videoga olasiz. Ha. Bularni endi 8ta bo'ldi. Qaysini kiysang otaman dedi. Aytdi. Chik bo'lasan, bo'sha bo'lasan, arvoh bo'lasan, menga farqi yo'q. Ketdim men endi. Hozir bir o'choqlarimiz hozir endi ko'payib ketadi. Tashlayveraman. Mana desam. O'ldim. O'ldim. Yana daraxt chopibdi. Ovqat olib kelay. Ovqatingiz bormi? Chatim ochilmagan, ochish kerak. Ochavering bitta. Po. Po, po. O'q kam qoldi-ku. 5 ta o'q qoldi. Ketdi desam, bu nima bo'ldi? O sabzi. O'zini yemasam sabzilarni yeb ketaman. Chest ochib. Çünkü mestralar korkuyor. Reyhan'ın yanında anasını eroziyasında olardı. Endi yana 2 o'rni olib yotasan. Yaxshi bolasiga farqi. Baravaroni qo'shib qo'ymas. Hamzayamza bittasi bilar bilmas qo'shanligi chapliga. Qo'shilmidiron dorini qo'shan o'lib qoldi hamzayam. Venada meni birdaniga uradi. Mana shu qo'shan noto'g'ri qo'shan. Buni bunga qo'shish mumkin bo'lmagan qo'shan Kech bo'ldi. o'lib qoldi. Ay sutma-sut bo'ldi. Shu birdaniga venaku Ko'p yutib Chiqarib ana shu yuboradi-da, yangichani ham shunday enasi yig'lab yotibdi-da. Ana shu nimadan da yotibdi. Bu yer to'la chiqarib qo'ydi, qo'shilaveradi. Ham ham bir kishiga yotaverasan. Elingdan bir nima desa ketding-da. Xabari yaxshi bo'ladi. Shu bilar bilmas qo'ymash kerak endi. Uni ham hammasi Ya qo'rqityapsiz aka. Abira bo'lsa nasl yotibdi, Hozir hozir olib ketaman, hozir yasadim. Ama yoshida yotasizlar. Ha? Kanoyam yaxshi Buyoqqa keyin sen bilan hisoblashadigan gaplarimiz bor. Bazaga kirib ketyapti bu. Yo'q. Bechorani, bechora quyonni o'ldiradi. Arshida yotasan. Kimga pistolet kerak? Mazasini qochiraman. Ko'p ko'rdi bularni. Ey, kela, kela. O'tib yuboraman. Baribir o'lmaydi-ku. Kimni otish kerak? Kimni otish kerak deyapman? Kimda, kimda? Day 8, day 9. 9-kun. Voy do'stlar, maza bo'lyapti. Voy, kulbani ochilgan o'g'loncha bo'ri. Bir bo'rining gazini berish kerak. Ey bo'ri, badga ke. Oting avtomatni. Badga ke, avtomat bilan. Yo'q, bu o'zini. Ma, ma. Bu o'zini. Ma. Tikuvchisi. Ay. Suvdan toshbaqa o'xshaydi. Tabletka qo'ydim. Shoxi neft dori bor. Ben shamoldan Shuncha sog'lom sachoqlar yaxshi. Shuni aytib qo'ysak, kimda qurida. Endi hozir u ayni 8,5 million. Yomg'ir yog'adimi? Yomg'ir yog'yapti. O, quyon, quyon. Ha? Olgan qani mana bunlarni. Ya, sen ne bilmaysan-ku. Men bilaman. Chamasi. O'lib gidimman Yo, o'lib ketasan. Bundan Yo, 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 yo. Po'q. Yo, ko'p kerak emas. Yomg'ir yog'yapti aytgancha. Nega ko'p desanglar dedi. Mayli, do'stlar. Ortiq mendiroq oyog'i og'riydi. Ukol uranda oyog'iga. Oyog'ini bosma. Ukol uraman. Ha, kecha ukol urdi oyog'iga. Nega? Ana shu 10 kuniga 10 million. 5 tagina tiqaman, 5 ta. 22 million bo'ldi. Mana bu. Jigaram chiqib ketdimi deyman o'yinda. Ha, bo'ldi. O o'yinda ekan u. Ko'rmayapti-ku. Serverda turibdi. Qani u? Oha. Ketdi. Endi uni biz bilan esdan chiqadi. Hammasiga og'ziga ham uradi. Yomon og'riq ekan. Ko'ziga ham, qo'rriga ham. Ketdimmi? Pistoletda gazingni beraman. Pistolet, fonar va bu. Ketdi. O'n birinchi kun. Nima deyapti bu? Ketdim, daraxt chopib kelay. Daraxt chopmang endi. Qancha kiran? Tub yomg'irda hozir. Yomg'irda suv bo'ladi. Suyim chiqib ketdimi? Keyin charos bilan boraylik, charos. Bir ikki sen bu bilan bordik. Siz gap qoldingizda. Maradona chiqdi, siz keldingizda. Avtomat bilan oting. Bang, bang. Ikkisi boraydi. 3 Afti yomon ekan. Yo'qolib. Bang. Parizda ikkisi boraydi, uyqusirab boraydi. Shuncha qilib chiqqan bular bo'ldi. Chorlamchi yuribsan deb qo'yadi. O'zi bo'larmidi? Sutkada ishdan chiqdik deydi. Sizga ovqat olib boraydi. Endi Farruh aka Muhammad qariydi. Bu boraydi. Maydaman ikkita marqanda hech kim bormagan, bitta charosdan Pariz bo'lmay, hech kim orqasidan bormaydi. Asal Rossiyada men bitta zlapam bilan charos ikkisiga boraman desa, qanday fursatda. Asal Rossiyada. Paris bilan ikkisi boraydi. Endi shunday bo'lib qoldi. Ikkisi ham shartda. Ya Parisda ikkisi boraydi. O'sha ham boraydi. Arqamda nayza ko'targan quvalab kelishyapti, yo quvalanyapti bo'ldi. Endi sherikni topsa yaxshi-da, baribir sherik bilan yurish kerak-da. Qutqarib qoladi-da, bir narsa bo'lsa-da. Men shunga chiqmadim-da, menimcha. Chiqmadim. Xotin oldim degani u yemaydimi, ichmaydimi? Ay, yona qol. Qarangda qolar dedi u ham. Ham kuchim tugadi-da. Oy, cheppa. Oy, yugura olmayman hozir. Yerda oshgan, oshdan. Endi ko'tarib ko'tarib oladi. Nima bo'lsa ko'p. O mana. Mana fonar haligacha ishlamayapti. 12-kun. Raysentrdan qaytib keldi. Ha, rasmlari tushirib, mana bizlar shida. Charchadim. Voy, bechora sherigim. Sababchi bo'libsiz tag'in. Biz bitta giyim qarzdor. Hali alayda hech ham Rahmat jigarim. O'lib ketdi jigarim, mening jigarim o'lib ketdi. O'zim yashashimga to'g'ri keladi. O'lib ketdi. Iye, Bu gapda qoldi. Masa zo'r gap beradi. Ay bechora, bechora, ancha o'yindan chiqdi. Hozir o'zim endi yashashimga to'g'ri keladi. Qaniydaning bermagan maslahatlar bor tashladim. Iye, onasini bular kim endi? Jo'rasi bormi endi? O'rtog'im o'lib ketdi. Puli ko'p xarajat. Endi O'ynamaydimi? yo'q, o'ynamaydi. O'qib yeveradi, xolos. O'rtoqlar, endi bizlarni ahvolimizga nima kechadi endi? Sheriksiz o'ynab bo'ladimi? Meni nimalardir orqamdan quvlaveribdi. 7 kun endi qanday yashayman? Sheriksiz hech narsam yo'q. Shuncha narsa qilsam ham meni quvalashyapti orqamdan. Yugurolmayman endi ben. Men xo'rlanyapman. Puli bor, man puli bor deb bermadi lekin. Bunday sabzi babzi yerdan topishim kerak. Mana shu ketidan yuraveray. O'rtog'im Teris qoldi. qornim och qolgan. Ye onasi. 300 bermadi, 200 bermadi, shu Ar ko'tarilib 300 qancha? O'chog'imiz ham yo'q. 300 olib. Berishing kerak, 500 berishing. Shu yoqqa kirib ketaman. Eng mag'rur to'y bo'lsa, tilla halqa taqamiz. Tilal bilan uzdik mendan dadin to'yam qo'g'am ketdi bermadi ham necha so'radi. Voy. Katta ham. Ha, o'g'li qancha katta bo'ldi? 200 berdi-da, 500 berdi, 200 berdi. Voy. Voy. Katta bo'ldi. Endi Ramiz ishlab topsa, Qani qaranglar, mana sizlarga olib o'taylik. Bosiq. O'zi katta bo'lib ishlasa, o'zi beradi. Uylantirsa, galni yo'q. Nima bu? Nima bu? Lekin o'g'li yaxshi. Ha, yo'q. Nima kelsa otaman. Yuraydi, na dedi, qani yuraydi. Nega jonim kelyapti? Kim o'ldirdi? Nima bu? Yo'q, o'g'liga 5 kilo bor ekan. O'g'li yaxshi. Ma'murovchidan bir nima bo'ladi? Men yana boshqatdan boshlaymanmi? Tez qaramda sayra, tez Nima bo'lyapti? Amjoz o'yindan chiqarib yubordi yo. Qodir aka bilan chiqadi. Hamma kimlar? U mayli, o'zim o'yinimga boyagi. 0.1 boshdan kirdim. Ну, do'stlar, challenge bajara olmadim. 11 kun yashadim, нормальный. 15 yo 20 kun yashadigandim. Mana men 13 kunmi yashadim, yana 2 kun qolib ketdi. Man yana 2 kun qo'shib yashasammikan? Endi biz hammamiz yuqorida edik. Ну, mayli. Xayr, obunachilar.